Bugungi kunda mahallalar osudaligi, fuqarolarning huquqlari ta'minlanishida, ularga to'g'ri maslahat ko'rsatib, o'z ko'magini berishda mahalla fuqarolar yig'indagi komissiya a'zolari va faollarining hissasi katta bo'lyapti. Begobod tumanidagi Ulug'bek fermerlar uyushmasi hududida joylashgan mahallada istiqomat qilayotgan aholining turmush tarzi bilan tanishdik. Mahallamiz xudoga shukr tinch osoyishta. Buni sababi biz ichki ishlar xodimlari bilan hamkorlikda ish olib boramiz. Mahallamizda 2018-yilda hech qanday jinoyat sodir etilmadi. Sababi biz yoshlar ittifoqi mahallamiz posbonlari ichki ishlar xodimlari bilan hamkorlikda navbatchilik tashkil qilganmiz. 12 kishi navbatchilikda turadi. Kechasi soat 10 dan ertalab 8 gacha aholining tinchligini o'ylab mehnat qilib kelyapmiz. Xudoga shukr, mana yoshlar bilan ishlaydigan komissiyamiz ham yaxshi ishlayapti. Mana yarashtirish komissiyasida o'zim rais bo'lsam, misol uchun oilalarda bo'layotgan janjal, nizolarni joyida profilaktik inspektor bilan xonadoniga borib yo bo'lmasa idoraga chaqirib, ichki ishlarga chaqirib, hal qilib, yarashtirib, muammolarni hal qilyapmiz. Mana 2018-yilda bizda hozircha hech qanaqa ajrim bo'lgan yo'q. Yarashtirish komissiyasi, misol hoji otalar, hoji onalarni biriktirganmiz. Nasihatlarni quloqiga olib, yuzimiz yerga qaratmayapti. Mahallamizda endi 2700 bitta odam yashaydi. Shular hozir 5 ta ko'chaga bo'lingan, har ko'chaga kechasiga mahallalar faollaridan navbatchilar qo'yganmiz. Qishloq hayoti o'zgacha bo'ladi. Odamlari sodda, shu bilan birga mehmonnavoz. Gaplashsang samimiylik ufurib turadi. Hamma bir-birini taniydi. Yoshlar, ayniqsa mahalla oqsoqollariga quloq solib, nasihatlarini oddiy jon qabul qilishadi. Bir so'z bilan aytganda, oriyatli, halol insonlar yashaydi bu yerda. Obodonchilikka hozir jalb qilganmiz. Hozir endi bandlikka ko'maklashishdan bizga ishchi o'rinlari beryapti. Biz shunga ijtimoiy sharoiti og'ir xonadonlarni vakillarini olib, o'sha ishga qo'yib, o'shalar bilan misol ko'chalarni, mahallalarni, ariq zovurlarni tozalab, ishlarimiz hozir yaxshi ketyapti. Fuqarolar ish bilan band bo'lyapti. Ham mahalla obod bo'lyapti. Sizlarni mahallangizda obod mahalla dasturiga kirganmi? Tong ko'chasini obod ko'cha dasturiga kiritganmiz. O'shani chiroyli qilib, oqlab, tozalab, latoglarni tozalab, chiroyli qilib qo'yganmiz. Tartibga kelgan fuqarolarimiz o'rgandi shunga. Darvoqa siz tasvirda ko'rib turgan ko'chaning o'zida ikkita mahalla fuqarolar yig'ini joylashgani bizni ajablantirdi. Ilg'or va Qo'rg'on mahalla binosining oralig'i 100 metrni ham tashkil etmaydi. Lekin o'zaro hamkorlik, mehr-oqibat, salom alik hammasi risoladagidek. Ana shu ikki mahallaning tinchlik osoyishtaligini ta'minlash, hudud xavfsizligi, jamoat tartibini saqlash birgina profilaktika inspektori zimmasiga yuklatilgan. Begobod tumanida 48 ta mahalla fuqarolar yig'ini bo'lib, har bir mahalla fuqarolar yig'iniga profilaktika inspektorlari biriktirilgan. Mahalla fuqarolar yig'ini bilan birgalikda hamkorlikda profilaktika inspektorlari ish olib boryapti. Meni mahallamda jinoyat sodir bo'lmasligi kerak degan shiorda birgalikda ishlab, shu mahalla fuqarolar yig'inida jinoyatni oldini olib ishlab kelyapmiz. Yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish uchun mana hozir mahallamizda Qo'rg'on fuqarolar yig'inida mini stadionlar qurilgan, shu yerlarga sportlarga jalb qilingan yoshlar. Joriy yilning 6 oy mobaynida Ilg'or va Qo'rg'on fuqarolar yig'inida, mahalla fuqarolar yig'inida hech qanday jinoyat sodir etilmadi. Bu ham bo'lsa, o'tkazilayotgan tadbirlarni samarasi deb bilamiz. Profilaktika inspektorining fuqarolar yig'ini raisi, faollari va jamoatchilik bilan hamkorligi, reja asosida qilinayotgan ishlar, rahbariyat tomonidan topshirilgan vazifalarni aniq ijrosi hududda aholining osoyishtaligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etyapti. Mahallani osoyishtaligini, tinchligini ta'minlash, aholi bilan yurish, har bitta xonadonlarga kirib chiqib gaplashish, ularni dardini bilish, sharoitini o'rganish, muammolarini hal etish, ishsizlarni ish bilan ta'minlash, bandlikka ko'maklashish markazi bilan hamkorlik qilib, ularni ish bilan joylashtirib kelinyapti. Bir kunda profilaktika inspektori 10-15 ta xonadonga kirib, ularni yashash sharoitini o'rganib chiqadi.
cazanı icra etmiş muhasasalardan kilgen fukaralarga profilaktik inspektörü tamamından ularda işge joylaştırış, pasportlarını alberiş, muammalarını halkılış, şularga yordam berilip kelinmoqda. Ularını bandlikka ko'maklaş markazi bilan birgalikda iş bilan ta'minlash masalalari ko'rib chiqiladi. Jazoni ijro etish muassasalaridan kelgan shaxslarni tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Hokimiyat tomonidan ajratilgan moddiy yordamini olishda yordam beriladi. Har bir mahalla faollari o'zlari yashab turgan qo'rg'onlarini ozoda tutishga, ko'chalarni obodonlashtirishga alohida e'tibor qaratishadi. Bu yerda ozodalik kunlari tashkil etilgan bo'lib, hashar yo'lida ko'chalar tupurilib obod etilmoqda. Qo'rg'on va Ilg'or mahallasi bir-biriga yaqin bo'lgani sabab, ayollarni ish bilan ta'minlash, ularning muhofazasi, ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarga yordam berish keng yo'lga qo'yilgan. 2008 yil 2 fevralda prezidentimizni xotin-qizlarni qo'llab-quvvatladi. Oila institutini sohasidagi faoliyatini samarali tashkil topish uchun chora-tadbirlar ishlab chiqarildi. Bunda xotin-qizlarimizga 4 ta ustuvor yo'nalish belgilab berildi. Buni birinchisi xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, xotin-qizlarda masalan muammoli oilalarni birinchi o'rganish, ayniqsa nogironi bor oilalarni manzilli ro'yxatga olib, ularga ijtimoiy, ma'naviy, psixologik, moddiy yordamlar ko'rsatish. Ikkinchisi, ishlamay o'tirgan ayollarni bandligini ta'minlash, ularning ish sharoitlarini o'rganib chiqish, mana chekka qishloqlarda, bizga o'xshagan qishloqlarda hali ishlamay o'tirgan qizlarni oilaviy tadbirkorlik va oilaviy biznesga yo'naltirishga yordam berish. Chetga borganlar, masalan, yoki jazo muddatini o'tab qaytganlar ayollar bilan ko'proq ishlash, ularni reabilitatsiya qilishga, ularni hayotga moslashuviga yordam qilish ko'rib chiqildi. Mana shu narsa. Bizning ishimiz oldingiga nisbatan yengil bo'ldi. Bizni ozgina bo'lsa-da qishloq xo'jaligidan ajratdi-da bu farmoyish bizni. Hozir mana hozir xotin-qizlarimizni avvalo bandligini ta'minlashga juda katta e'tibor beryapmiz. O'rganganimiz natijasida ijtimoiy ahvoli juda og'ir bo'lgan oilalarni 5 ta ro'yxatga oldik. Endi bu degani manzilli ro'yxatni shakllantirdik degani. Mana shularning ijtimoiy ahvolini, oilalarini o'rganib, ularga yordam berish ko'rsatilyapti. Mana tuman hokimiyati tomonidan mana yaqinda xotin-qizlarga va ikkita qiynalgan oilaga gaz plitalar, balonlari bilan, shlanglari, reduktorlari bilan berildi. 2-3tasini jamoatchilik asosida ishga joyladik, ijtimoiy ahvoli og'ir bo'lgan ayollari. 2tasini esa tadbirkorlikka yo'naltirdik. O'zim mahallamda bitta ko'chamda tikuvchilik bu sexi oilasi bilan birgalikda ochdi. 8 million kredit olishdi ikkalasi ham. Tikuv mashina lar oldida bichuvchi, tikuvchi mashinalari olishdi-da, hozir mana shu bilan hali qo'ni qo'shnilariga tikyapti, pardalar tikyapti. Keyin mana bitta tikuvchimizni hunarmandlikka a'zo qildik. Ikkita xonani ajratib bermoqchimiz mana shu tikuvchimizga, masalan, u keyin 5 ta shogird oladi. U hunarmandchilikka a'zo qilmoqchimiz. Shuni borib biz gaplashib o'rganib chiqdik. Mahallada olib borilayotgan ishlar o'z samarasini beryapti. Faollar o'zlariga ishonib topshirilgan vazifalarni uddalash bilan bir qatorda imkon qadar kam ta'minlangan oilalarning holidan xabar olishyapti. Bundan tashqari mana tadbirkorlik bilan ishlayotgan ayollarimiz ro'yxatini ham shakllantirdik, borib ularning ishlash sharoitlarini o'rganib chiqdik. Ularda ishlash sharoitida nima muammo bo'lyapti? Nima kamchiliklari bor? Mashinalar o'rganib chiqib, yordam berib harakat qilyapmiz mashinalar ishlarini yaxshilashga. Ijtimoiy ahvoli og'ir bo'lgan, masalan, ayollarni ro'yxatga olganmiz. Mana shu ayollarni uylariga borib, ularni nima qiynayapti, qiynayotgan muammo, masalan, turmush o'rtog'i ishlamayotgan bo'lsa, o'shani ishga yo'naltiryapmiz. Keyin moddiy yordam kerak bo'lsa, O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining qarorini o'rganib chiqib, o'shalarga nafaqalar tayinladik, moddiy yordamlar qildik. Keyin mana Paravon ko'chamizda bor Mahmudova Muharramxon degan, unga masalan hamkorlikda tibbiy yordamga xat bilan chiqib, ularga tibbiy yordam ko'rsatdik. Chet eldan qaytib kelgan ayollarni iloji boricha biz uylariga borib, oilalari bilan gaplashib, ularni qaytarishga harakat qilyapmiz-da. Masalan, mana qaytarib o'zimizda, davlatimizda ham mana kam foizli kreditlar berilayotganligini tushuntiryapmiz va ularni qaytarishga harakat qilyapmiz. Qaytib kelgan ayollarni 3-chi qop poliklinikasini bosh vrachiga bildirgi bilan chiqib, ro'yxat ilova qilib, ularni tibbiy ko'rikdan o'tkazishga yordam beryapmiz. Bu qilinayotgan hamma ishlar xotin-qizlarimizni manfaatlarini o'ylab, yashash sharoitini yaxshilashga o'ylab qilinayotgan narsalar. Oila bu katta bir qo'rg'on. Uni asrash, avaylash har kimning o'ziga bog'liq. Uying tinch bo'lsa,
ishingda xotirjamlik bo'ladi. To'g'risi, guruch kurmaksiz bo'lmaganidek, ayrim nosog'lom oilalarda janjal, nizo, kelishmovchiliklar bo'lib turishi bor gap. Ana shunday oilalarni murosaga keltirishda mahalla faollarining ishtiroki ijobiy natija bermoqda. Mahallamizda tinchlik, yurtimizda tinchlik, xalqimiz juda ham yaxshi yashayapti. Bizning mahallada ham 1450 ta aholi bor, undan yarmidan ko'pini ayollar tashkil etadi. Hammamizga ma'lumki, oilani, mahallani, asosan vatanni ham tinchligi ayollarga bog'liq. Qaysi oilada tinchlik bo'lsa, osoyishtalik bo'lsa, ayoli aqlli, ishli, tadbirkor bo'lsa, o'sha oila tinch bo'ladi. Bizda ham mana mahallamizdagi ayollar bilan bu borada anchagina ishlar olib boryapmiz. Mana O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasining tashabbusi bilan hozir mahallalarimizda jamoatchilik asosida qaynonalar kengashi, buvijonlar kengashi, qizlar jonlar klubi mahallamizda ishlab turibdi. Asosan mana shu qaynonalar kengashini oilalarning tinchligini saqlashda ahamiyati juda ham katta bo'lyapti. Har hafta bitta ko'chada qaynonalar bilan yig'ilishib, bitta reja asosida ish olib boramiz. Masalan, qaynona ham kechagi kelin, ipli kelin, sipli kelin, yoki ipli kelin bo'lmang, sipli kelin emas, ipli kelin bo'ling. Keliningiz sog'lom, naslingiz sog'lom mavzusida suhbatlar olib boryapmiz. Ko'proq bir ko'chada qaynonalarni yig'sak, bir ko'chada asosan kelinlarni ham yig'yapmiz. Chunki oilani ko'pchilik ajrashishlarga hozir qaynonalarni aybdor deb hisoblashadi, lekin ba'zida yoshlarni ham aybi bo'lib qoladi. Shuning uchun yosh kelinlarni yig'ib, qaynona bilan qanday munosabatda bo'lish kerak? Qanday bo'lganda, masalan, oila tinch bo'ladi? Qanday bo'lganda turmush o'rtog'i bilan hayot yaxshi kechadi? Qanday bo'lsa bolalarining tarbiyasi yaxshi bo'ladi? Mana shular haqida suhbatlar olib boryapmiz. Mana shuning natijasidami, Xudoga shukr, mahallamizda ajrashishlar, oilaviy janjallar juda ham kam. Mana mahallada yashash komissiyasi ham yaxshi ishlaydi. Biron bir janjalni eshitdingmi, darrov hoji otalarimiz bor mahallamizda, hoji onalar bor, ularni olib borib, shular bilan gaplashamiz, suhbatlashamiz va oilani ajralib ketishini oldini olamiz. O'sib ulg'ayayotgan yoshlarni, ayniqsa turmushga chiqish arafasida turgan qizlarimizga hayotiy tajribaga ega bo'lgan onaxon u ibratli qaynonalarining pand nasihati, o'g'itlari juda zarur. Bu borada mahallada qanday tadbirlar amalga oshirilyapti? Mana buvijonlar maktabi tashkil etildi. Maqsad mana shu buvijonlarni nabiralarga nasihatlar qilish. Chunki mana shu yoshlar buvijonlardan qancha ko'p yaxshi hayotiy tajribalarni eshitsa, shunchalik tez olishadi ular. Chunki buvijon, bobojonlarning nasihati tez ta'sir qiladi meni fikrimcha bolalarga. Ana shuning uchun buvijonlar maktabini tashkil qilganimiz ham yaxshi bo'lyapti. Mahallamizda voyaga yetmaganlar o'rtasida ham jinoyat yoki huquqbuzarliklar yo'q bizda. Umuman 3-4 yildan bir bunaqa voqealar qayd etilgani yo'q. Hammasi mana shu oilalarimizning tinchligidan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Oila tinch bo'lsa, o'sha yerda tarbiya yaxshi. Farzandlar aqlli, ishli bo'lsa-da, oila tinch bo'lsa, bola ko'chaga chiqmaydi. Ko'chaga chiqmagandan keyin, bekorchilikka qo'shilmagandan keyin yomon ishlarga ham qo'shilib qolmaydi. Meni fikrim shundayda. Xullas, mahalla tinch, yurt tinch deb o'ylayman. Xudoga shukr, mahallalarimiz tinch. Bundan keyin ham tinch bo'lishini xohlayman. Tinch bo'lishi uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Tasvirga olish jarayonida o'zini mamlakat Jo'rayevaman deb tanishtirgan ayol ancha vaqtdan beri ish topolmay yurgani haqida gapirib qoldi. Bu holatga aniqlik kiritish maqsadida u bilan suhbatlashdik. Bizda qo'rg'on mahalla tinch, yaxshi, lekin shu bilan birgalikda bu mahallada kamchiliklar ham bor. Mana 2012-yildan beri ishsizmiz, ish yo'q. Yoshim 48 da. Hali men yana 10 yil ishlashim kerak. Bu ish masalasi bo'yicha necha marta mana hokimiyatga murojaat qilganman, lekin hech qanday natijasi yo'q. Nima uchun yo'q? Bilmasam endi, ish yo'qda. Yo'q, yo'q, hamma joyda yo'q. Mehnat bandligiga bordingizmi? Mehnat bandligiga ham bordim. Hamma joyga bordim. Qanday ish mutaxassisi bo'yicha? Bo'yicha meniki o'rta maxsus buxgalter. Ish yo'q, ish masalasi qiyin. Men ishlashim kerak, hali pensiyaga chiqishimga 10 yil bor. Qayoqqa borsang ish yo'q deydi. Meni uyda xo'jayinim yo'q, ikkita bolam bor. Mana shu mehnat birjasiga bordim. O'sha yerdagi nimasiga ham rahbariga ham uchrashganman. Hammasiga anov qildim. Keyin ish 3 kundan keyin o'sha dokumentimni qo'limga qaytarib berdi. Portaldan kelgan dokumentga hokimiyatdan ish bilan ta'minlandi deb qo'l qo'ydirib, dokumentimni qaytarib jo'natdirib yubordi. Borib tekshirdim, ko'rdim. Hech qanday natija topa olmadim men.
Şu mahallede köpçülük iş topilgen ne hoş ki siz iş topilmiyorken bu? Mahalleden hali kim ki iş topilipti? Hiç kim ki iş topilgen yok mahalleden. Hazır mahallede istikamet kılıcı Cöreyi ve memleketi bilen sohbetleştik. Anca yıllardan beri iş topilmiyordum ben. Mahallede mihnet birçelerine müracaat kıldım diye yaptılar. Bu kançalı asaslı. Bunun şimdi asaslı ki biz iş teklif edenimizde mütehassılığı doğru ki menge mütehassılığın boyu için iş topu verinler diye yaptı. Lekin bizde onun şaraitim yok, iş cahiyem yok mahallede. Kim belli ki kömekleşke düşündürüp yönettik. Yağdayım ki icabı hal bulmayın. İş cahiyi bulmayanlığı için fakat bunlar mütehassılığın boyu için işleyim ben deyken. Cemaatçilik esas demez, mütehassılığı boyu için işlemek için. Mütehassılığı bizde mahallede iş cahiyi yok. İşning yaxshi yomoni bo'lmaydi. Mutasaddi tashkilotlar tavsiya qilgan ish o'rinlarida mehnat qilib, oila tebrasi bo'ladi. Faqat kishida ishtiyoq, hafsala bo'lsa bas. Uning ishsiz yurishiga mahallani ayblash balki o'rinsizdir. Yana kim biladi deysiz? Yozgi ta'tilda bolajonlar miriqib dam olishlari uchun mahallalarda, hududda joylashgan maktablarda tashkil etilgan yozgi oromgohlarda yaxshigina sharoitlar yaratilgan. Bu paytda ular hordiq chiqarib, navbatdagi o'quv yili uchun kuch to'plashadi. Xo'sh, mahalla fuqarolar yig'inlarida ta'tilning mazmunli o'tishi uchun qanday choralar ko'rilgan? Hozir maktabimizda yoz bo'lishiga qaramasdan har xil to'garaklarimiz ishlab yotibdi. Oromgohlar tashkil qilingan bolalar uchun ular hammasi mana shu yozda bekor qolmasligi uchun o'qituvchilarimiz yoz bo'lishiga qaramay ular bilan ishlab yotishibdi. Hozirgi kunda mana o'zimizni 25-sonli tumanimizga qaragan bog'chamiz bor. Bu mana shu 1 yil ichida juda katta bu bog'chada o'zgarish bo'ldi. Chunki bu yerga bir yaxshi ayol rahbarlik qilyapti hozirgi kunda. Bolalarimiz juda ota-onalar ham xursand buni ishlaridan. Mana shu Qo'rg'on Ilg'or mahallamizda milliy futbollar mana ochilgan. Hozirgi kunda bu kunniga bolalarimiz oromgohda qizlarimiz har xil to'garaklarga qatnashayotgan bo'lsa, tikuvchilik, biserdan rasm chizish bo'lsa, o'g'il bolalarimiz shaxmat, shashka, futbol ko'rish to'garaklariga qatnashib, yangi o'quv yiliga juda yaxshi kuch to'plab boryapti deb o'ylayman. Bu mahallamizda ayollar bilan ishlaydigan maslahatchilarimizni, raislarimizni olib borayotgan ishlari. Bular bilan birgalikda bolalar kuniga ham yaxshi tadbirlar o'tkazdik. Mana shu o'tkazilgan tadbirdan bolajonlarimiz ham ota-onalar ham juda xursand bo'lishdi. Hozirgi kunda mana mahallamizni ko'ryapsiz, hammasi obod, xursand, xalqimiz tinch, hech qanday jinoyatchilik, yoshlar o'rtasida 2018-yilda hech qanday huquq buzarlik bo'lgani yo'q. Bundan hamma ota-ona ham mana shu mahallada yashayotgan har bir kishi xursand, minnatdor. Hozirgi zamonamizga shukrona aytyapmiz. Siz tasvirda ko'rib turgan bolajonlar ta'til paytida futbol o'ynab zavqlanishyapti. Mahallada anchadan beri tashlandiq bo'lib yotgan yer maydoni bugun bolalar uchun futbol o'yingohiga aylandi. Jo'lanbek, mana shu mahallada futbol maydonini tashkil etilishiga nima turtki bo'ldi? Bu yerlar endi o'zimizning Ulug'bek jamoa xo'jaligi 3-chi bo'limida umuman birov qarasa tashlandiq bo'lib endi nihoyat rasmi bo'lib o'tardi. Biz buni mahallam bilan bir maslahat qilgan holda mahalla komitetimizga kirdik. O'zaro o'zimiz bir chiroyli maslahat soldik. Ularga ham bu fikrimiz yoqishdi, mana xudo xolasa. Keyin ular aytishdiki, mana hokimiyatga xat qilishimiz kerak chiroyli qilib deyishdi. Keyin bordik. Borib chiroyli qilib xatlar qildik, hokimiyat tomonidan mana xudo xolasa chiroyli yordam beramiz deyishdi xudo xolasa. Keyin shu bilan rosa ishga qizg'in bo'lib ishga kirishib ketib, imtiyozli kreditga harakat qildik, kreditlarni oldik xudo xolasa. Mana bolalar uchun nechta soy joylar mana yaratdik hammasini chiroyli qilib. Mana bolalarimiz hammasi mazza qilib o'ynashyapti. Bo'sh vaqtlarini mana mazmunli o'tkazib, ichan bekorchi bo'lib yurgan yo'q bolalarimiz mana. Mana shu darsdan kelishadi, chiqishadi, ota-onalardan ruxsat so'rashadi. Bolalarni mana berisham sport bilan shug'ullangan farzandlar mana baquvvat bo'ladi, jismonan tomonlama. Oldin tadbirkorlarga bunaqa imtiyoz narsa hech ham bo'lmagan. Prezidentimizga mingdan ming rahmat, shuncha sharoitdan yaratib beryapti. Mana Allohga shukr, hammasi yaxshi zo'r. Aytilgan imtiyozlardan mana to'liq foydalandik mana. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerlar ham mana tashlandiq joy bo'lib yotibdi mana. Endi bu yerlarni ham bir chiroyli qilib obod qilish kerak. Chetlarni bir chiroyli qilib obod qilsa mana xalqimiz bundan minnatdor bo'lar. Lekin mana shunchalik hamma joy obod bo'ldi, mana chiroyli bo'ldi. Endi qancha obod bo'lsa juda ham yaxshi bo'ladi. Ko'rsatuv tayyorlash jarayonida mehnatsevar, dilkash, sodda dil, jo'mard odamlar bilan suhbatlashdik. Qishloq ahli o'z maskanlarini yanada obod, faizli, go'zal, tinch va osuda mahallaga aylantirish istagi bilan yashayotganliklarini his etib ortga qaytdik.